Assalomu alaykum, qadrli YouTube kuzatuvchilari, sizlarga zo'r yangilik. Mana, ixtironi biri deydiyu, Xitoydan ham, Koreyadan ham, Amerikadan ham emas, o'zimiz O'zbekistonda ixtiro qilib ishlab chiqarilgan mini traktor. Buni motorlari shu holatda Jiguli motordan shunaqangi holatga keltirilgan. Rollari gidrolika, hamma yoqlari bor. Orqalarida omochlari bor. Kichkina joylarda, bog'larda, uylarda bemalol haydaveradi. Balonlari to'rtta yangi balon, diskalarigacha qo'yilgan. Hech qanaqa kamchiliklari yo'q. Buni eng qiziq tomoni, tagida propani bor. Maza qilib propanni quyib, ishni qilib, soqqani qilaverasizlar. Ushbu traktorimiz propan, benzinga bemalol yuraveradi. Bunaqangi boklari bor. Aka, buni bir yurgizib ko'rsatib berasizmi? Xo'p, hozir yurgan holatlarni bir qator ko'ramiz. Поворот largacha qo'yilgan. Qo'rqmasdan katta trassadan yuraverasizlar. Bunaqangi traktor juda noyob bo'ladi. Yurgan holati. Orqalarini tushirib bering bir qator omochlarni. Mana, bemalol agat olgani, yer haydagani, hammasiga ishlab chiqaveradi. Buni yechib turib, orqasida прицеп i bor. Прицеп ini ulab yuk tashlasalar ham bo'laveradi mana. Holatlari zo'r, tiniq holatda. Yurishlari без отказ. Свет larni bir qator yoqingchi, mana, поворот lari. Дальний, ближний поворот lari bor. Hech qanaqa muammosi yo'q. Juda chiroyli. Minaman shunaqalarga ishqibozlar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Yurishlarda hech qanaqa problemasi yo'q, aka. Yo'q, problemasi yo'q. Qanaqangi, shunaqangi traktorlar yana zaril bo'lsa, o'zlari yasab ham beraveradi заказ ga. Traktormi, qanaqa rasmini chizib olib kelsalar ham bo'ldi. Hammasini Sovutish nimalarni ham qo'yib Ha, sovutishlari ham bormi, aka, buni? Sovutish nimasi ham bor, электронный. Электронный, mana, qizi ketmaydi. Bemalol ishlayveradi mana. Электронный benzin nasos bor. Benzin nasos, xullas, mashinada nima narsa bo'lsa, Qo'yilgan mana AC. hamma narsa bunda borda. Yog'li bemalol nima qilaveradi. Agar boshqa silindr oldiga boshqa silindr moslasa ham bo'laveradi. Ha, гидробачок. Xullas, ABS tormoz yo'q ekan xolosda. Maza qilib minib, ha, bog'dorchi, bog'i borlar, yeri borlar, o'zi qiziqib minaman deganlar uchun ham yaxshi narsa. Прицеп i ham bormi, aka? Mana, u ichkarida прицеп i ham turibdi. Прицеп ida bemalol somon, пресс, hamma yoq toshaverasizlar. Eng qiziq tomoni, propanda maza qilasizlar buni. Xo'p, chot Прицеп i bilan hali ancha tor joyda ham burilib ketaveradi. Ha, qiynalmaydi. Xo'p, ushbu mini traktorimizga qiziqqanlar bo'lsa, kuchaytirilgan мост lari ham bor ekan mana tagida. Xullas, juda chiroyli holatda. Bunaqani Xitoydan kelib sotayotgan traktorlar ham bunchalik bo'lmaydi. Bu undan ham zo'r. Xudo xohlasa, xijolat qilmaydigan mini traktor. Kimga qiziq bo'lsa, telefon raqam qo'yamiz. Telefonlashib, baraka qilaverasizlar. Narxini ham o'shanda bir yo'la kelishib olaverasizlar. Telefon qilsalar. Mana, o'sha orqada omoch tuzib turib, ushbu прицеп to'lab ham bemalol ish qilaverasizlar. Mana, запаска larigacha bor ekan bu прицеп ni. Xullas, maza qilib hech qiynalmaydi tortgani bu. Moskva, Jiguli, Nivalar qanaqa tortsa, xuddi shunaqa tortadi. Undan ham qulay. Mingani ham, tortgani ham. Xo'p, kimga zarur bo'lsa, o'sha telefon raqam qo'yamiz, bog'lanib bemalol egalari bilan gaplashsalar ham bo'ladi.